Buxoro viloyatining Qorolbozor tumani 4-chi sektor hududiga kiradi. Kuni kecha mazkur tuman g'allakorlari respublikada birinchilardan bo'lib safar quchdi. Tumanning Jarqoq mahalla fuqarolar yig'ini hududida jami 19 ta fermer xo'jaligi faoliyat yuritadi. Ushbu hududda 917 tondan 3 gektar g'alla maydoni mavjud bo'lib, joriy yilda el xirmoniga 1778 tondan 7 tonna g'alla yetkazib berildi. Ayni paytda g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar ekish avch pallasida. G'alladan bo'shagan ekin maydonlari ikkinchi hosil olish uchun birinchi navbatda kam ta'minlangan va boquvchisini yo'qotgan oilalar, band bo'lmagan yoshlar va ishsiz aholiga taqsimlab berilmoqda. Bu ishlarga mahalliy hokimlik mas'ullari, fuqarolar yig'inlari raislari va sektorlar ishchi guruhi bosh-qosh bo'lishmoqda. Cho'lquvar mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilib kelayotgan Iroda Atamurodova ayollar daftari ro'yxatiga olinganligi bois unga tumanda birinchilardan bo'lib g'alladan bo'shagan dalalardan takroriy ekin ekish uchun yer ajratib berildi. Oilaviy sharoitimiz nima bo'lgan uchun ayollar daftariga qo'shganlar. Mahalla borib xabar olib turarlar. Shu yil hisobidan 15 ta tavuq bilan ta'minlab donini bergandilar. Endi hozir shu hukumatimiz tarafidan, prezidentimiz tarafidan imkoniyat berilgan ekan shu yer ajratilish. Shuni borib taklif berdilar. Bizaga ma'qul keldi. Qo'shimcha daromad olish maqsadida ham tavuqlarimizga yem berish uchun shu kelib oldik, mana ajratdilar. Shuni nasib bo'lsa tarix mahsuloti ekib o'zimizga daromad olmoqchimiz. Shu yerda oilaviy oldik, bir joydan berdilar. Ana onamga, kelinimiz, mana bu tarafga, o'zimizga shu yergacha 75 sotix joyni 3 kishiga ajratdilar. Qayta ekin, bug'doy tekini ekishga bizga 64 ta temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari tushganlarga ham qo'shib, o'sha tomorqa ekish istagini bildirganlarga bepul, bexarajat ekib berildi. Tarix mahsuloti yoki makka mahsuloti shu yetishi bilan o'rib, o'zimiz press qilib beramiz dedilar. Faqat bizlarga hozir boramiz, o'zlari faqat suvni qo'yib, tomorqaga qarasalar bo'ldi. Shu yerlik 3 nafar farzandini yolg'iz o'zi tarbiyalayotgan Indira Kachibekova ham ayollar daftari ro'yxatiga kiritilgan. Shu paytgacha sektor ishchi guruh tomonidan ushbu oila uchun daromad manbayini yaratib berish maqsadida 20 bosh tovuq keltirib berildi hamda 1 sotixli xona qurib berildi. Yaqinda uning o'g'liga olib berilgan moto kultivator ham ro'zg'orning butligiga ancha hissa qo'shmoqda. E'tiborlisi takroriy ekin ekish uchun g'alladan bo'shagan dalalardan yer ajratilishi ko'p qatori ushbu oilaning ham daromadini oshirishiga shubha yo'q. Помощь дали, то, что вот Махалля, 4-й сектор, парник дали мне, курей дали, коз дали. Вот мне помощь дает, Тимур Дафтарга я стою. Мой этот вещь дали, мотиватор дали мне, вот сын мне этот работает. Земле тоже дали, землю нам дали, мы посадим тарых. И дальше, и больше, и все хорошо будет у нас. Дай Бог все здоровья. Cho'lquvarlik Nargiza Xo'jayanova va uning oilasi ham bugungi o'zgarishlardan xursand. Ushbu oila Qorolbozor tumaniga ko'chib kelganiga ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Shu bois ro'zg'or tebratishda er-xotin turli qiyinchiliklarga duch kelishgan edi. Shukurki mahalla faollari va sektor ishchi guruhining ko'magi bilan u ilgari ko'rgan qiyinchiliklarni unutgandek bo'ldi. Bugun uning ro'zg'ori but, uyda har kuni ro'zg'origa tuxum to'g'ib turgan parandasi, sut berib turgan sog'in sigiri bor. Sarishtali oila vakillari mo'jazgina tomorqadan ham unumli foydalanib, ro'zg'or uchun kerakli mahsulotlar shu yerda yetishtirib olishyapti. Sektor ishchi guruhining ko'magi bilan kuni kecha unga mavsumiy daromad topish uchun g'alladan bo'shagan dalalardan yer ham ajratib berildi. Qorobozor tumaniga 2018-yil kelganman ko'chib oilam bilan. 4 ta farzandim bor. Sektor boshliqlari, mahalla hammasi ko'maklashdi, sigir berdi, tovuq berdi. Yaqinda yana yarim gektar yer berishdi. Unga ham nimadir ekishga mo'ljallab turibmiz. Qo'limdan kelgancha ro'zg'orga foydam tegadi. Bolalarim bilan borib ishlayman. Xo'jayinim u yoqda ishlasa, men bu yoqda. Sektor boshlig'iga, hokimiyatga, hammasiga rahmat. Sektor ishchi guruhi shu kunlarda g'alladan bo'shagan yer maydonlarini takroriy ekin ekishga tayyorlash, takroriy muddatda ekiladigan ekin turlari, ularni parvarishlash, mavjud imkoniyatlardan oqilona va omilkorlik bilan foydalanib daromad topish to'g'risida aholiga tavsiyalar bermoqda. Cho'lquvar mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilib kelayotgan Qo'ldosh Fayziyev ham ana shunday takliflardan ilhomlanib, shu yerdagi Dilorom Dilbar fermer xo'jaligi dalalarida mavsumiy daromad topish uchun harakatini boshlab yubordi. E'tiborlisi u kunga boqarning tez pishar serhosil navidan olgan hosilini qayerga eksport qilishni ham chamalab qo'ygan. Kayfiyatlari a'lo. Yerni berganlardan shundan qilayotgan daromadingizni hisoblab ko'rib, hammasi farqlanib turibdi. Fermer xo'jaligi rahbariyati mahalla fuqaro yig'indan ajratilgan vakillar yordamida yerni tozalab,
Kunga bakır ekinligini ekişini boşladık. Bunu yetiliş mavsumu 3 ay böyle 90 gün devamında yetilip ekstra olursa böyledi. Çamalap gördüm hektarda ortaça 1 milyon harcadı bileyken benim sop kitabım önce ortaça 2 milyon 2,5 milyon daromad kılışım. Ko'zga tutyapman. Viloyatning Qo'qon tumanida ham g'alladan bo'shagan ekin maydonlari ikkinchi hosil olish uchun birinchi navbatda kam ta'minlangan va boquvchisini yo'qotgan oilalar, band bo'lmagan yoshlar va ishsiz aholiga taqsimlab berilmoqda. Kuni kecha tumanning Hasan Husan Husniddin fermer xo'jaligining g'alladan bo'shagan 5 gektar yer maydoni hududdagi 20 nafar ishsiz fuqarolarga ehtiyojiga qarab 20 sotixdan 30 sotixgacha o'lchamda takroriy ekin ekish uchun taqsimlab berildi. Xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish uchun sabzi, karam, shalg'om şu mahsulotlarni o'zimizda oilalarimizga kerak bo'lsa bozorlarimizga chiqarib, el dasturxoniga yetkazib bermoqchimiz. Mana bugungi kun to'planib yerdi taqsim qilib beryaptilar. Aytib o'tish kerakki, mavsumiy yer egalariga sektor ishchi guruhi mas'ullari g'alladan bo'shagan yer maydonlarini takroriy ekin ekishga tayyorlash, ekish, ularni parvarishlash, mavjud imkoniyatlardan oqilona va omilkorlik bilan foydalanib, daromad topishlari yaqindan yordam beradi. Fuqarolar yig'inlariga kompyuter jamlanmalari hamda mebel, moddiy texnika jihozlarini olish uchun sertifikatlar Mahalla xayriya jamoat fondi Respublika boshqaruvi raisi o'rinbosari Sohijon Karimov, Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi mas'ul xodimi, Mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'lma boshqaruvi raisi ishtirokida topshirildi. Mahalla jamg'arma kengashi tomonidan berilayotgan mana shunday kompyuterlarni olib, yanada yaxshi xizmat qilish niyatimiz bor. Shuningdek, yangi binoda ish faoliyatini boshlagan Romitan tumanidagi O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'iniga mebel, moddiy texnika jihozlari olib berildi. Ish faoliyatimizni samarali tashkil etish uchun mebel hamda moddiy texnika jihozlari olib berilib, qulayliklar yaratib bergani uchun Mahalla xayriya jamoat fondidan minnatdormiz, deydi Romitan tumanidagi O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini raisi. Mahalla tashkil topgandan buyon shu 2021 yilga qadar hududdagi maktab, hududdagi bog'cha va xonadonlarga hozirgi kungacha faoliyat olib yuritgan edi. Ana prezidentimizning tashabbuslari, sa'y harakatlari bilan mahalla binosini qurish ishlari boshlanib, hozir jarayon davom etmoqda. Mebel jamg'armalari va shu bilan birgalikda kompyuter jihozlari to'liq berildi. Men bundan katta rahmat deyman. Shuningdek, Respublika boshqaruvi raisi o'rinbosari Romitan tumanidagi kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar holidan xabar olish maqsadida O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini Chuqurko'l qishlog'idagi bir nechta xonadonlarga tashrif buyurib, oziq-ovqat mahsulotlarini tarqatdi. Bundan tashqari, ularga ijtimoiy ahvolidan kelib chiqib, moddiy yordam olish uchun sertifikatlar topshirildi. Buxoroning qadimiy va ko'hna ark qo'rg'onida yoshlar kuni munosabati bilan yoshlar ittifoqining faol a'zolari hamda butun Buxoro ahli jam bo'lishdi. 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan Buxoro shahrida festival tashkil etildi. Yoshlar agentligi tomonidan yoshlar oyligi o'tkazilayotgan ekan, bugungi tadbirda 400 ga yaqin yoshlar ishtirok etishmoqda. Yoshlar ittifoqining 30 yilligi nishonlanyapti. Yoshlar ittifoqi bizga juda ham ko'p sharoitlarni yaratib bergan. U tufayli biz ko'p juda ham ko'p tadbirlarga faol qatnashdik. Juda ham ko'p joylarga borib, iste'dodimizni, o'zimizni namoyon qila oldik. Bugungi festival shunchaki tashkil etilmadi. Yoshlar agentligi tomonidan ko'plab samarali loyihalar amalga oshirilib, ularga keng imkoniyatlar yaratilib berildi. Mana bugungi kunda yoshlar ittifoqi ishsiz odamlarni ish bilan ta'minlamoqda, ishbandlikka yordam bermoqda. Mana shu bilan birga biz ham birgalikda nogironlar, kam ta'minlangan oilalarga borib yordam qo'lini cho'zish maqsadida ularga ham borib ma'naviy moddiy ko'mak berib kelmoqdamiz. Yoshlar ishlar agentligi tomonidan biz yoshlar uchun ko'plab shart-sharoitlar yaratib berilmoqda, xususan mana bunday tanlovlarning, tadbirlarning tashkil etilishi ham yorqin misol deb ayta olsak bo'ladi. Shuningdek, mustaqilligimizning 30 yilligi arafasida o'tkazilayotgan bunday marafonlar yoshlarga o'zgacha zavq, shavq bag'ishlaydi. Uzoq kutilgan konsert dasturida benom guruhi ijrochilari yoshlar uchun bayramona tarzdagi konsert dasturini namoyish etdilar. Mana shunaqangi festivalni O'zbekiston bo'ylab, demak, barcha markaziy shaharlarda qolaversa, butun O'zbekiston, ya'ni o'sha viloyatlarida bo'lib o'tmoqda. Biz hammasida birma-bir qatnashib kelmoqdamiz, lekin
Buxoro shahridagisi bir boshqacha shukuh bilan o'tmoqda. Yangi O'zbekiston yoshlari uchun, yangi O'zbekiston yoshlari birlashamiz. Shu kuni tashkil etilgan festival faqatgina yoshlarning emas, balki butun Buxoro xalqining bayrami sifatida nishonlandi. Bugungi kun yoshlarning xalq manfaati va ezgulik ruhida tarbiya topayotganligi, kelajagimiz ishonchli qo'llarda ekanligini isbotlaydi. O'zbek xalqi azal-azaldan bolajon xalq hisoblanadi. Yurtimizning qaysi bir go'shasiga bormang, bolalarga ko'rsatilayotgan g'amxo'rliklarning guvohi bo'lasiz. Farzandlar ko'zidagi quvonchni ko'rib, qalbingiz faxr va g'ururga to'ladi. Darhaqiqat, so'nggi yillarda bolalarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, yosh avlodni jismonan va ma'nan sog'lom qilib voyaga yetkazish, ularni vatanparvarlik va umuminsoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalash davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan bo'lib, bu borada bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Xususan imkoniyati cheklangan bolalarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmlarini takomillashtirish, ularning jadal ijtimoiy moslashuvi uchun keng imkoniyatlar yaratish, tarbiya muassasalarining ish faoliyatini yaxshilash, shuningdek, jismonan sog'lom va ma'naviy yetuk avlodni tarbiyalash davlatning muhim omiliga aylanib, bu borada davlat organlari tomonidan turli aksiyalar tashkil etilib kelmoqda. Bu kabi aksiyalardan yana biri joriy yilning 16-iyun kuni Buxoro nogironligi bo'lgan bolalar uchun Muruvvat internat uyida tashkil etildi. Murg'ak qalb deya nomlangan aksiya viloyat adliya boshqarmasi tashabbusi bilan tashkil etilgan bo'lib, unda Buxoro shahar, Romitan, Peshku, Qorovul bozor va Kogon tuman adliya bo'limlari tomonidan internat uyi tarbiyalanuvchilari holidan xabar olindi. Tadbir davomida bolalar o'rtasida quvnoq statlar, sport musobaqalari, har xil ko'rgazmali chiqishlar tadbir ishtirokchilari tomonidan iliq kutib olindi. Hamda faol ishtirokchilar adliya xodimlari tomonidan turli esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Buxoro viloyat adliya boshqarmasi va uning tuman bo'limlari tomonidan bugun Buxoro Muruvvat nogironligi bo'lgan bolalar uchun Muruvvat uyida Murg'ak qalb aksiyasi tashkil etildi. Mana shu aksiya doirasida mana Muruvvat uyida bugun katta bir sport tadbiri bo'lib o'tyapti. Mana shu sport tadbirida adliya bo'limlari ham ishtirok etyapti. Mazkur tadbir davomida albatta adliya bo'limlari tomonidan homiylik yordamlari ko'rsatib kelmoqda. Shu bilan birgalikda mana shu tadbir davomida shu narsaga amin bo'ldikki, mana shu bolalar nogironligi bo'lsa ham, lekin hayotdan xursand bo'lgan holda hayotga bir quvonch bilan harakat qilib mana shu tadbirga faol ishtirok qilishyapti. Albatta bu juda bir quvonarli hol. Maqsadimiz mana shu nogironligi bo'lgan bolalarni ham Murg'ak aksiyasi doirasida hayotga bo'lgan intilishini, quvonchini, qiziqishini orttirish. Zero ular ham jamiyatning to'la-to'la a'zosi. Ular ham bunga to'la-to'la haqqi bor, huquqi bor. Shu nuqtai nazardan mana shu aksiya doirasida bolalarga g'amxo'rlik ko'rsatish, ularga mehribonlik ko'rsatish albatta bizning birinchi galdagi vazifamiz. Mana shunday tadbirlarni o'ylaymizki, davom ettiramiz. Kelgusida ham hamda mana shu Muruvvat uyi bilan birgalikda aksiyalarni davom ettiramiz. Shuni ham ta'kidlab o'tish lozimki, aksiya doirasida o'tkazilgan tadbirlar orqali eng oliy maqsadga erishildi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Sababi bolajonlarga yanada quvonch va ko'tarinki kayfiyat ulashildi. 2021 yil 8-iyun kuni soat taxminan 05:50 Dushanbe Buxoro yo'nalishida Buxoro shahrida uchib kelgan Tojikiston fuqarosi bojxona nazorati hududining yashil yo'lagi orqali nazorat ko'rigidan o'tkazilayotganda uning holati xodimlarda shubha uyg'otdi. Fuqaroning kuzatib borilayotgan bagaji rentgen nazoratidan o'tkazilganda hammasi ayon bo'ldi. U sumkasida ko'p miqdordagi taqiqlangan psixotrop dori vositalarini yashirincha olib o'tishga uringan ekan. Fuqaroga tegishli bo'lgan 300 dona tramadol giyohvandlik vositasi va zapiklon psixotrop moddalari va shu bilan birga boshqa nomdagi turli xil psixotrop moddalar borligi aniqlandi. Shundan so'ng fuqaro O'zbekiston Respublikasi Bojxona kodeksining 196-moddasiga asosan shaxsiy ko'rikdan o'tkazilganda o'z yonida giyohvand modda saqlayotgani ham ma'lum bo'ldi. Fuqaro oyog'iga kiyilgan paypoqlari ichidan jami 3 dona polietilen bo'laklarga o'ralgan o'tkir hidli, to'q jigar rangli, ko'knor xashagi umumiy sof og'irlik 30.11 gram bo'lgan moddalar borligi aniqlandi. Bu ham yetmaganidek, fuqaroning uyali aloqa telefon apparati tegishli tartibda o'rganilganda, unda taqiqlangan diniy mazmundagi video va audio yozuvlar borligi ham ma'lum bo'lgan. Bojxona xodimlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 246 moddasi ikinchi qismi bilan kontrabanda jinoyati sodir etilganligi yuzasidan ushbu fuqaroga jinoyat ishi qo'zg'atildi.
Mamlakatimizni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha ustuvor vazifalarga muvofiq kadrlar tayyorlashning mazmunini tubdan qayta ko'rib chiqish, xalqaro standartlar darajasida oliy ma'lumotli mutaxassislar tayyorlashga zarur shart-sharoitlar yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 20-apreldagi oliy ta'lim tizimini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan bo'lib, mazkur qaror bilan oliy ta'lim darajasini sifat jihatidan oshirish va tubdan takomillashtirish, oliy ta'lim muassasalarining moddiy-texnika bazasini mustahkamlash va modernizatsiya qilish, zamonaviy o'quv ilmiy laboratoriyalari, axborot-kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlash bo'yicha oliy ta'lim tizimini 2017-2021 yillarda kompleks rivojlantirish dasturi tasdiqlandi. Shu bilan birga respublikamiz hududlarini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish uchun zamon talablariga javob beradigan yuqori malakali kadrlarni o'z vaqtida zarur ixtisosliklar bo'yicha iqtisodiyot sohalari va tarmoqlari ehtiyojidan kelib chiqqan holda tayyorlash, oliy ta'lim mazmunini bevosita korxonalar, muassasalardagi texnika, texnologiya, ishlab chiqarish munosabatlariga hamda istiqbolli rivojlanish dasturiga muvofiq shakllantirish, kadrlarni egallagan kasbi va mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashtirishga doir qator dolzarb masalalar to'liq yechimini topmagan. Aynan shu masalada Buxoro muhandislik texnologiya instituti, yengil sanoat mashina va jihozlari kafedrasi professor-o'qituvchilari, ilmiy tadqiqotchilari, magistrlari va talabalari kuni kecha viloyatdagi Nurli Nihol chashmalari korxonasiga tashrif buyurishdi. Ushbu tashrifdan magistrlar va tadqiqotchilarning maqsadi shundan iboratki, ular o'zlarining ilmiy tadqiqot ishlarining tajriba sinovini ushbu korxonada davom ettirishni rejalashtirganlar. Ya'ni ularning ishlab chiqarish sohasi va oliy ta'lim fan sohasining uzviyligini bog'lagan holda yengil sanoat sohasida mavjud yangi innovatsiyalarni qo'llash va turli xildagi yangi mahsulotlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishdan iborat. Bu yerda korxona rahbari tomonidan ish jarayoni yaqindan tanishtirildi. Ilmiy tadqiqotchilar jarayonlar ketma-ketligini sinchiklab kuzatib, tahlil qilishdi. Ushbu korxona hozirda chiqindiga chiqayotgan qo'y jullarini qayta ishlab, ulardan ko'rpa-to'shak, bolalar va kattalar ust kiyimi uchun kerak bo'ladigan isitish vazifasini bajaradigan mahsulot tayyorlamoqda. Qolaversa, inson tanasiga foydali bo'lgan tuja junidan ham bel kamarlari ishlab chiqilmoqda. Mening ilmiy tadqiqot mavzuim aynan felting texnikasi yordamida barqaror shakldagi kiyimlar yaratish texnologiyasini ishlab chiqish. Men bu korxonaga kelib, o'zimni ilmiy tadqiqot mavzuimga doir bo'lgan juda ko'p ma'lumotlar bilan tanishdim. Hamda o'zimga shuni kelajakda maqsad qilib qo'ydimki, albatta shu korxona bilan hamkorlik shartnomasi va o'zimning ilmiy tadqiqot mavzuimni tajriba sinovlarini o'tkazishni rejalashtirib oldim. Buxoro muhandislik texnologiya instituti professor-o'qituvchilari va ilmiy tadqiqotchilari tomonidan bir necha fikr va takliflar bildirildi. Ularni kelajakda amalga oshirish va oliy ta'lim, ilm-fan ishlab chiqarish o'rtasida uzluksiz hamkorlikni yo'lga qo'yish rejalashtirildi. Tashrif fikr-mulohazalarga boy va ko'tarinki ruhda kechdi.